Assalomu alaykum aziz ustozlar, qadrli kengash ishtirokchilari. Sizlarni avvalambor yaqinlashib kelayotgan eng ulug', eng qutlug' aziz bayramimiz, O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 28 yilligi hamda bilimlar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. 2019-2020 o'quv yili avgust kengashlari xalq ta'limi xodimlari uchun ta'limda islohot, o'zgarishni o'zimizdan boshlaylik shiori ostida tashkil etilmoqda. Mana shu yerda biz mana ishlayotgan barcha maktab direktorlariga, moliya rahbarlariga, tuman hokimlariga bir narsani aytmoqchimanki, bu yil 1 noyabrgacha bironta viloyatimizda mana shu qozonxonasi ishlamaydigan, isitilmaydigan maktab qolmasligi kerak. Ko'p joyda yolg'onchilik, ko'p joyda ko'zbo'yamachilik, umuman o'zini ishini bilmaslik holatlari juda ko'p. Maktab bedarvoza emas. Maktabning egasi bo'lish kerak. Ko'p maktab direktorlari o'zini maktabiga egalik qila olmayapti. Bugun maktab direktorlari talab qilish kerak. Mana shu boshqaruv organlaridan, ya'ni hokimlikdan, moliya bo'limlaridan juda qattiq talab qilish kerak. Maktabni tayyorlab berish kerak qishga. U maktabni odamlardan, ota-onalardan pul yig'ish, o'quvchilardan pul yig'ish degan masalalarga endi viloyatimizda uzil kesil qattiq nuqta qo'yishimiz kerak. Ming afsus bo'lsinki, hali ham bor. Ko'chaga olib chiqarishlar bor, birovga yaxshi ko'rinaman deyishlar bor. Hokimga yaxshi ko'rinmaysizlar ko'chaga olib chiqsanglar. Yoki bir maktabingizni tayyorlab qo'ymasangiz. Naborot yomon ko'rinasiz. So'rash kerak, aytish kerak. Mana shuni o'zimiz qilishimiz kerak. Shuning uchun bizga yaxshi maktab direktorlari kerak. Fidoi maktab direktorlari kerak. Zo'r kollektiv kerak. Shunda biz barkamol avlodni voyaga yetkazamiz. Shu nuqtai nazardan bu yil bironta burjuyka maktab qolmasligi kerak. Va biz hammasiga topshiriq berdik, hammasiga ega qilib berdik, kesim qilib berdik. Kim boradi, kim qiladi, qanday qiladi, hammasini hisob-kitobini qilib berdik. Hammasi bo'yniga oldi. Eng og'ir maktablarni sektor rahbarlarini mas'ul qilib qo'ydik. Endi shu maktabni endi biz burjuykasini yo'q qilib beradigan bo'lsak, bu maktabni ichini chiroyli qilishimiz kerak. Mazmunini sizlar qilib berishingiz kerak. Shaklini davlat qilib berish kerak. Davlat, ya'ni hokim, moliya sektorda rahbarlari. Shakl davlatdan, mazmun jamoadan bo'lish kerak. Mazmun ham ko'p joyda yo'q. Hozir yana kecha shaharda biz muhokama qilganimizda maktabda sport zal chiroyli qilib qo'yib qo'ygan. Ha, o'quv yiliga tayyorgarlik. Bizga u maktabning sport zalidan kraskani deb turib, bizga unaqa maktab kerak emas. Maktabidan terdi deb tursin kerak sport zalidan. Nimaga ochib qo'ymagansan deb savol berdim. Mahallaga ochib qo'yish kerak maktab. Shunaqa topshiriq bo'lgan bo'lmaganmi? Ha? Chiroyli qo'yib qo'yganman. Menga nima kerak u? Chiroyli qilib qo'ysin, lekin tugagandan keyin bolalar kelsindagini bu yerda shug'ullansin. Kutubxonangni ochdiyapman. Nechta bola bugun keldi? Mahallaning bolalari keldi kitob o'qigan. Hech kim kirmagan, kutubxonachi ham yo'q, qulub. Soat 11 da maktab. Nima uchun ochiq turmaydi? Nima uchun targ'ibot qilmaydi? Nima uchun maktab direktori o'shani ro'yxatini olib, kutubxonani yarimida kitob bo'lmasi kerak. Kutubxona fondi 10 mingta bo'lsa, 5 mingta kitob bo'lmasi kerak. 5 mingta kitob 5 mingta odamning qo'lida bo'lish kerak. O'qiyotgan bo'lish kerak ular u kitobni. Kitobning obroti bo'lish kerak almashishi. Kartoteka doimiy ravishda aylanib turish kerak. Kartotekamiz bor, bittadan yozuv bor, nomiga o'qali anaqaga bibliotekarga oylik berish uchun nomiga aylangan. Mana shu avgust oyida umuman aylanmagan bular. Kompyuterxonani chiroyli qo'yib qo'yamiz, reshotkalar, u yog'i reshotka, bu yog'i hozir reshotkalar yo'qoldi. U ham ochiq turish kerak. Kompyuter buzilish kerak, bolalar kelib, bolalar o'rganish kerak, to'g'rimi yo'qmi? Qiziquvchan, u yog'i buzilish kerak, eskirish kerak. Bizlarning kompyuterlarimiz nimada? Bolalar ishlatmasdan eskirib ketyapti. Bir xil kompyuterlar eski kelgan kompyuterlarda agar anaqasi ichini qarasa, ishlagan soatini olsa o'zi kompyuterda bor. Hech bola chiqmaydi, 2 soat, 3 soat chiqadi. Shuning uchun men iltimos qilmoqchiman, mana shu zalda o'tirgan umuman tumanlarda o'tirgan barcha maktab direktorlari umuman ta'limga fidoi insonlardan, ta'limga taalluqli bo'lgan insonlardan mana shu masalalarga jiddiy e'tibor qaratish kerak. Hamma maktab faizlik bo'lish kerak.
Biz maktabga aytdik, mana joylarda aytdik. Hurmatli mana shu maktabni o'quv yiliga tayyorlayotgan odam maktabga shunday kelgan paytida maktabning ikki tarafi 100 metr bu yoqqa, o'ngga 100 metr chapga 1,5-2 metr yo'l stajka bo'lsin-da, trotuar bo'lsin deyapti. Buni maktab direktori qilmaydi. Buni o'sha tumanning sektor rahbari qiladi. Obodonlashtirish bor, moliya bor. Obodonlashtirishda biz hamma tumanga sement olib berganmiz, sement olib keladi. Jamoatchilik jamg'armasi bor. Jamoatchilik jamg'armasiga oylik to'lanadi har bittasiga. O'shandan ishchilarni jamoat ishiga ishlaydiganlar jalb qilib, beton qarib, chiroyli qilib stajkani qilib qo'ysa, yomg'ir yog'adimi, qor yog'adimi, o'sha ko'cha loy bo'ladimi, bolalar o'sha trotuardan keladi. İçkariga kirgan paytda darvoza kengligida 3 metr bo'lsa 3 metr stajka qilib maktabni binosiga borish kerak. Maktabda hamma maktabda bog'bon bor. Endi har men hokimlarga bir narsani aytdim. Har juma shanba kuni maktablar kunini o'tkazish kerak hokimlar. Maktablar kuni degan nima degani? Borib maktabga borib xo'jayinchilik qilish emas. Mana buni ishga, mana buni ishga olma. Men bunaqa dars ber, men bunaqa bunga dars berma degan emas. Maktablar kuni deganda tumanning rahbarlarining hammasi maktabiga borish kerak. Shanba yakshanba kuni. Nima kamchiligi bor deb direktor bilan o'tirib, qani bizlardan nima qilib beraylik deb so'rash kerak. Nima yordam bera olar? Mana shu maktab direktorini urish uchun emas, uni kayfiyatini ko'tarish uchun kirish kerak. Uni kayfiyatini ko'targandagi, unga talablarni bajarib bergandan keyin u ham yonida turib harakat qiladi o'sha deydi. Harakat qilmasa undan keyin opa yo singlim ya aka-uka siz bo'lmaykansiz deb ogohlantirib, unda aslagan uni chetga olib qo'yib, boshqa odamni qo'yish kerak maktabga. Kengashni chaqirib, kengashga aytib, mana buni tavsiya etaman deb hokim tavsiya etish huquqiga ega. Tavsiya etib, kerak kengashdan qo'ydirish kerak bo'lsa o'shani, o'sha boshqa odamni. Bu qachongacha yuramiz bu anaqa qilmasdan? Borgandagi bir xillar boradi maktabga, g'od deb kiradidagini direktor deb so'ka boshlaydi. Bu yog'ini u katyolni qanday qiladi u bechora? Remontni qanday qiladi? Tomdan chakka o'tsa nima qilyapsan? Va shu paytda direktor ham qo'yish kerak hamma masalalar. Asta-asta birgalashsak juda ko'p ish qilsak bo'ladi. Agar birgalashmasak hech qanaqa chiqib bo'lmaydi. Yuraveradi, aravani hamma har tarafga tortadi. Shuning uchun maktablar kuni o'tkazilganda borib o'sha joylardagi maktabni bitirganlar bor, keksa o'qituvchilar bor, shularni ham chaqirib, ular o'zining yo'nalishi bo'yicha maktabga kirib, sinf xonalariga kirib, ochiq eshik bo'lgandan keyin, maktablar kuni bo'lgandan keyin darsga qatnashsa. Ota-onalarni darsga ko'proq kirgizishimiz kerak. Orqada ota-onalar o'tiradigan stolni qo'yib qo'yishimiz kerak doimiy ravishda. Ota-ona kelib o'tirish kerak. Ilgari shunday bo'lardi. Hozir ota-onalar ham bozorga borsa boradi, lekin maktabga bormaydi. Bir janjal bo'layotgan bo'lsa tomoshaga borib o'tiradi. Ya bu anaqa bo'ldi deb turin. Chapak chalishga. Lekin maktabga bormaydi. Maktabga kiradigan bo'lsa o'qituvchilarning ko'pchiligi til aylanmay qoladi. Tayyorlanmay kelganlar. Bundan bu yoqqa asta-asta biz eksperiment maktablarni qila boshlashimiz kerak. Mana Samarqand shahrida hamma maktabni mendan so'rasalar hammasi imkoniyati bor. 100% xonalarga hammasiga ana qo'yish kerak, video qo'yish kerak. 100%. Boshqa maktablarga ham qo'yish kerak. Asta-asta imkoniyati bor maktablardan boshlash kerak. Qilib beraman degan odamlar ham bor. Maktab direktori yo rayonani mudiriga ola bo'lsa ham onlayn tarzda ko'rsa bo'ladi. Ovozi yoziladi. Undan keyin ovoz yozilgandan keyin u maktab o'qituvchisi nima bo'ladi? Shaytonlaydi keyin. Endi ovozimni eshitdi. Uni razbor qilish kerak emas. Qaysi chiqishlarda o'tmagan, shunda chiqqan. Mana bolalar o'tmagan, mana shu dars jadval bor, arxiv bor, syomka bor. 10 yilligi ham saqlab turiladi. Tekshirish ham kerak emas, kurunib borish ham kerak emas dars o'tdi o'tmaganiga. Keyin qanday dars o'tayotganini o'ziga qo'yib bersa ular, qara. 5 minut gapiribsan, 20 minut o'yga tolibsan. To'g'rimi? Tayyorgarlik ko'rmagansan. Zamon o'zgaryapti. Endi bizlar ham zamonga moslashishimiz kerak. Shakl bo'ladi, lekin hurmatli bizni ana shu pedagoglarimizdan shaklga mos mazmun bo'lish kerak. Maktabning shakli ham, uning muhiti ham bolaning ma'naviyatiga, madaniyatiga ta'sir qiladi. Qanaqa muhitda o'ssangiz, xuddi shunday voyaga yetasiz. Muhit insonning tarbiyasiga juda katta ta'sir o'tkazadi. O salbiy muhit bo'lsa, salbiy ta'sir o'tkazadi.
Agar ijobiy muhit bo'lsa, albatta unga ijobiy ta'sir o'tkazadi. Shuning uchun hurmatli ustozlar, hurmatli mana shu ma'ruf fidoilari mana shu masalalarga jiddiy e'tibor berishlaringizni so'rayman. Mana o'zim viloyat hokimi sifatida mana shu maktablarda kunini o'tkazish bo'yicha, maktablarda mana yuqorida tilga olgan masalalari bo'yicha albatta harakat qilamiz, albatta yordam beramiz.